Büyük Arap adiblerinden Asma'yı degen bir adib Basra'ya varadı. Basra mescidlerden çıkıp getirdikken de bir Arabi savol bilen tohtatıp kaladı. Kaysı kabileden sanız, Asma kabilesinden ben. Kayardan kildin dese, Kur'an tılavat kılına degen caydan kildim. Ho, menga bir tilovat qilib berchi deganda Vazzariyat surasidan tilovat qilib bergan ekan. Shu Vazzariyat surasini va fis samai rizqukum va ma tu'adun degan oyatini, ya'ni sizlar rizqingiz ham sizga va'da qilingan narsa ham osmonda. Shunda tuyasi bor ekan arobini, ya'ni sahroy odam bo'ladi. Madaniyatdan uzoq bo'ladi. Tuyasi bor ekan, tuyasini so'yibdi. Tuyasini so'yib butun o'sha jamoatga ihson qilib tarqatib yuboribdi. Kamonu varırken kılıcı bilen barıp sindirip kamon. Şu bilen İhsan bugün, Hudayi bugün tarqalışken bir kança vakti ötkendir ki Harun Ar-Rashid bilen Asma'yı bu adib hacge baradı. Hacge barganda bir kişi mayin ağız bilen haligin çakırı yapkarlığını gördü. Karası uşa Arabi halı azıp getken, sargayıp getken keyin aytadiki, menga tilovat qilib ber dedi. Yana o'sha oyatni tilovat qilib berildi. Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis samai wal ardi innahu la haqqum mithla ma annakum tantiqun. Ya'niki rizqingiz osmonda, va'da qilingan narsa osmonda. Alloh taolo qasam ichib aytibdi. Fa wa rabbis samai. Osmonni Robbiga qasamki İnnehu la haqqum mithla ma annakum tantiqun. Sizlarga va'da qilingan narsa xuddi gapirayotgan narsangiz qanchalik tiniq, oshkor, aniq bo'lsa va'da ham shunaqa. Shu oyatga kelganda haligi arobiy kim dedi? Allohning g'azabini qo'zg'ab uni qasam ichishga majbur qildi dedi. Qarang gap. Ya'ni Allah shunchaki oddiy gapdan biz ta'sirlanib, o'shandan xulosa olib ketsak bo'lmasmidi? Kim Allohni qasam ichishga majbur qilib, uni Alloh taoloning g'azabini qo'zg'adi deb turib, o'sha joyda shu gapni gapirib jon bergan ekan, uch marta gapir. Haramda. Bu nima degani? Bu degani, ey banda, haddingni bil. Alloh senga bir narsani qasam ichib aytishga majbur emas. O'zing farosating bo'lsa tushunib olgin. Qachon ki senga qasam ichkingacha oborma vaziyatda degan gapni tushuntirmoqchi bo'lganda, bu degani biz nima qilamiz? Rizq deganda ko'proq sabab ushab qo'yamiz. Lekin Alloh taolo osmonda deyapti. Men o'shanda aytadiki, biz o'tgan safar eshitgan oyatida sen aytgan va'dani haqligini topdik deydi. O'sha rizq borasidagi haq gapni haqligini topdik. Biz ko'proq o'sha sababga ishonishimiz va Alloh taoloni bizga sababsiz ham narsalarni muhayyo qilib qo'yishligini unutib qo'yamiz.